Paxta tolasidan kalavayib ishlab chiqarish undan olinadigan daromadning 1.6 barobarga ortishiga sabab bo'lar ekan. Agar ipni tayyor mahsulot holatiga keltirilsa, daromadning yana qariyb 6 barobarga oshishiga erishiladi. Namangan shahrida faoliyat olib borayotgan Aisha Home Textil ishlab chiqarish korxonasida ham 100% paxta tolasidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning katta qismi chet davlatlarga eksport qilinmoqda. O'tgan 6 oy yakuni bo'yicha korxonamizga yangi Germaniyaning eng oxirgi rusumdagi texnologiyalar olib kelingan. Bu bilan ishlab chiqarish unumdorligi 1.5 barobarga o'syapti. Yil yakuniga rejalarimiz eski mol xom ashyo birja binosini zamonaviy ko'rgazmalar zali barpo etish rejamizda bor. Korxonada Italiya, Shvetsiya, Turkiya va Germaniyadan keltirilgan eng so'nggi texnologiyalar yordamida bir kunda 4 tonnagacha tayyor mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Men shu korxona yaqinidagi kasb-hunar kollejini 2 yil oldin tamomlaganman. Amaliyot o'tagan kelib, shu korxonaning shart-sharoitlari yaxshi, zamonaviy qulayligi uchun shu yerga ishga qabul qilindim. Bizning korxonamizda o'ta zamonaviy chiroyli sochiqlarimiz chiqadi. Sharoitlarimiz qulay. Qishda issiq, yozda muzdek. Shu korxonada ishlab yurtimiz taraqqiyotiga o'z hissamni o'z bo'lsa-da qo'shayotganimdan xursandman. Ayni paytda bu yerda faoliyat olib borayotgan 185 nafar ishchilarning 42 nafari Sattar va Malika singari yaqin 3 yil ichida kasb-hunar kollejini tamomlagan yoshlardir. Ushbu korxona o'tgan 2016 yil Rossiya, Ukraina, Belarusiya, Italiya singari xorijiy davlatlarga 3.9 million AQSh dollariga teng mahsulotni eksport qilishga erishdi. Bu yil ushbu ko'rsatkichning yanada ortishi kutilmoqda. Temurmalik Ohidov, Zohirjon Mamasoliyev, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.